Allasiga alishmasman dunyoni, ming bitta duodan afzal har so'zi, devona qilurman dardman daryoni. Bir tomchi yosh ila yoshlansa ko'zi, yig'ib qo'ysang barcha farzand deganni, qilgan duolarin baland tog'ning tog'iga 10 mingta farzand ham nima bo'libdi? Arzimas onajonimning bir tola sochiga. Shirk emas, shirk emas, Allohim kechirsin meni. Men faqat onamni tavof qilaman. Boshidan o'girib ichgan suvimni 100 mingta zamzamdan afzal bilaman. Rost ekan dunyoni o't olib ketar, onamni sog'inib yig'lasam agar, mendayin shoirlar bir tinga qimmat, onasini duosini olmasa agar.